Chiroqchida mahalliy byudjet hisobidan 360 o'rinli bog'cha ochildi. Chiroqchi tumani markazi Kishmishtepa mahallasida joylashgan 15-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim muassasasining zamonaviy usulda kapital ta'mirdan chiqarilgan binosi foydalanishga topshirildi. Mana bugun mana tumanda markazda eng katta bog'cha 360 o'rinli. Endi men sizlarga aytsam, bu bog'chaga mablag'da biz o'zimiz har bir yil davomida tumanda biz ishlab topgan mablag'da hisobida mana shu bo'shtirgan bino edi. 1,300,000,000 so'm pul ajratdik mana shu yerda o'zimizni tumanda mahalliy budjetda. Va bu yerga o'sha Agripina Vasilyevnashin vazirimiz mayli shuncha harakat qilib bog'chani qilibsizlar, men buni jihozini o'zim olib beraman dedi. Biz jihozni ham o'zimiz olishimiz kerak. Shu yerdagi jihozlarni mana vazirni o'zlari olib berdi. Bundan tashqari mana shuni shunchalik harakat qilganlar uchun Chiroqchi uchun bitta yangi bog'cha o'zim qurib beraman dedi. Hozir ko'p dalada ana shu bilasizlar, ana ko'p dalada kasblar kolleji bor markazda. O'sha kollejda bitta yotoqxonasini hozir 4,000,000 pul ajratib berdi. Hozir juda zamonaviy bog'cha qurilgan. Bu yerda ham juda ahvol pas, odamlarimizdan o'rgatib endi sekin-sekin o'sha olis hududlarimizga mana kichik-kichik 20 o'rindan boshlab 100 o'ringacha kichik bog'chalarni quryapmiz. Demak, mana shu yo'ldan albatta birgalashib, sizlar bilan hamjihatlikda hamfikrlab yurga aloqadigan ishimiz bu, hali ko'p ishlab boshlaganmiz bog'chalar bo'yicha. Juda katta-katta rejalarimiz bor. Mana Neftigaz rahbariyati bitta bog'cha qurib berish tashabbusi bilan chiqqan bo'lsa, viloyat hokimimiz Chiroqchida aholi ko'p, Chiroqchiga qurib bering degan taklifni bergandan keyin bitta zamonaviy bog'cha mana o'zimizni Chiyovda Anlaro'zda boshlandi. Juda zamonaviy bog'cha. Mana endi albatta shunga yarasha biz ham o'zimizda xizmatimiz albatta mana tarbiyachilar, murabbiylar, ana shu ota-onalar farzandlarini sizlarga bizga ishonib topshirgandan keyin mana shu yerda albatta buni sifatini oshirishimiz kerak. Standart degan narsa bor. Ta'limni quyi bo'g'indagi standartlarni to'liq amalga oshirgan bo'ldi. O'zimizga yuklatilgan vazifani bajardik. Mana shu ota-onalar sizlardan xursand bo'lsa, demak biz oldimizga qo'ygan vazifani bajargan bo'lamiz. 360 o'ringa mo'ljallangan bog'cha Chiroqchi tumani hokimi Xurram Jo'rayev tashabbusi bilan mahalliy byudjet mablag'i asosida 1,310,000,000 so'm evaziga kapital ta'mirdan chiqarildi. Jo'ra bobo mas'uliyat cheklangan jamiyat quruvchilari tomonidan kapital ta'mirdan chiqarilgan 2 qavatli zamonaviy shinam bu maskanning ochilishi nafaqat bolajonlarning balki ota-onalarning ham quvonchiga sabab bo'ldi. Endilikda bu yerda bolajonlar uchun zamonaviy qulayliklar bor. Keng shinam yotoqxona, oshxona, mashg'ulotlar xonalari, bolalar bob mebel jihozlari, rang-barang o'yinchoqlar va ko'rgazmali qurollar bilan ta'minlangan.